Yaxshimisizlar bular? Salomat, baxtlarmisizlar? Bugun Ishanboyning, Fatma oyning tug'ilgan kuniga qatnashar ekanman, o'zimni behad xursand his qilyapman. Mening, Xudoga shukur, yoshimga yetganim bor, yetmay o'lib ketganlarim ko'p. Yana 10 yillar turayin, nasib bo'lsa, Muzaffarning Anov Halimbekning. Halimbekning, Muzaffarning evlarini ko'rayin. Yuragim yemgarlab shu yerda shular bilan. Nasib bo'lsin. Inshaalloh. Uzoq umr tilayman Ishanboyga ham, ishiga rivoj. Rahmat. Bosgan yerini tepkilab bosib ketsin. Qaytmaydigan yigit bo'lsin. Duoni ber barimga, duoni. Fatmajonim ham Abla akam, aman akamlar. o'tkir yigit bo'lib yursin, o'tkir qiz bo'lib yursin. Kelinlarni olib tash, Hacı baba болып жүрсін. Hacı baba bo'lib yursin. Hacı baba olsun. Hacı baba, hacı baba. Hammasiga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman. Allohu akbar. Ana.